Xo'p, boyagi mavzuni davom ettiramiz. Undan oldin bitta narsa aytmoqchiman. Mana bir kitob o'qiyapsiz-a. Misol. Mana Farid Nattor Tazkiratlar kitobi. O'qishni boshladingizmi? Mana shu ma'lumot sizga qanchalik muhim ekanligini oldindan tayyorlanib boshlamasangiz İçkardaki haberlerde, içkardaki yangiliklerde miyenizde saklı polisi şunçalık kıyım oladı. Miye özüge muhum de soblagen malumatlarını gene kavukladı. Muhum de boylamagen adamlarını, malumatlarını, sonlar, rakamlarını hiç hem kabul kımaydı. Bakhtiyar oke hıralıklı yaptı mı? Ben Nargi telefonumu uçup oldu da. Şu an için qolganlar ham shunday fikrni yozib yuborsin, ehtimol yaqinlashtirarman, sal bo'lsa ham. Izoh yozib yuboringizlar. Agar bu ancha xiralik qiladigan bo'lsa, ha, yaxshi Baxtiyor aka. Demak, hurmatli yurttaşlar, hatıra hakkında gaplaşırkendik. Ortada özür işi okuyan için özür sorayım ben. Demek nelerde gaplaştık. İşte kodlaş boyunca, joylarga joylab durun, malumatlar saklap kalmış, ebi havuzlu grafiği ve hatıraya tasdikladığı hamurlar hakkında gaplaştık. Bu insan sağlam durmuş tarzı bile daim bir avuçta şugullanıp duruş gerek. Doğru okutlanış gerek. Ve lojiborchi ko'zini tiyib yurish kerak. Mana shu narsalar lojiborchi e'tibor qilinsa, xotirani bor holida saqlab qolinadi xolos. Xotira shunday narsaki, bir yo'qotdingizmi, uni yig'ib olishi juda qiyin bo'ladi. Ancha mashaqqat ketadi. O'shaning uchun yo'qotishdan avval qadriga yetib, uni ushlab qolish kerak ekan. Yana bir ko'p tavsiya qilinadigan narsa, xotiraning ustiga nimadan deb savol berilganda, balg'amni ko'pligidan deb javob berishgan. Balg'amni nima ketkazadi desa, o'sha suyuqlik ko'p ichganda, shu haddan ziyod ko'payib ketsa, bu narsani oladigan narsa qotgan non. Qotgan nonni ko'proq yeyilsa, tanadagi ortiqcha balg'amda shimi bo'lar ekanda va xotirasini, insonning xotirasini ancha yaxshilaydi u narsa. Bo'ldimi, yaxshimi? Xiramasa, demak davom etamiz. Bu buyurtma asosida gapirilayotgan narsa, mana aynan mana shu ekranda ko'rib turgan narsangiz, ko'pchilik savol beradi, ko'pchilik so'ragani uchun aytyapmiz. Qur'oni Karimni qanaqa tez yodlasa bo'ladi degan savolga ikki og'iz javob beramiz hozir. O'qiydiganlar, yodlayotganlar bo'lsa biladi, Qur'oni Karim standart 15 qator o'rtacha hamma joyda 15 qatordan bir beti, o'shani yodlash uchun nima qilish kerak? Bitta tarvuzni ma'ye desa, sizga o'sha tarvuzni butunicha 1000 og'iz katta bo'lsin sig'dira olmaysiz, yeya olmaysiz. O'shaning uchun eng yaxshi yo'li, eng kamida tarvuz 2 kg bo'lsa yeyish osonlashadi, 4 kg bo'lsa yana ham osonlashadi. Bo'lak-bo'lak qilib tashlasangiz, shunda yana ham osonlashadi. O'shaning uchun betni ham 3 qismga bo'lamiz. 5 qator, 5 qator, 5 qatorga. Buni o'sha Yo'ldosh Al-Nuriddin qori tushuntirib bergandi. Biz endi hozir doskada ko'rsatib, qo'ldan kelguncha qo'shimcha qilib izohi bilan tushuntirmoqchimiz. Undan keyin yana bitta sinalgan usul bor, uni ham nasib qilsa aytamiz. Demak, qarang. Birinchi qatorni olasiz. Yoki o'sha ma'no tugaydigan joyigacha, ehtimol 1.5 qator bo'lardi, ehtimol bitta oyat bo'lar. Uni qarab 3 marta ovoz chiqarib o'qiysiz. Insonning normal xotirasi bir qator narsani o'rtacha 3 marta o'qiganda, ovoz chiqarib o'qiganda ham vizual xotira qo'shiladi, ovoz undan keyin qo'shiladi, eshitish 3 ta xotira birdaniga ishlab, normal xotirasi 3 ta o'qiganda yodlab olar ekan. Onu yodlab bo'lgandan keyin kitobni yopib qo'yib, 3 marta qarab o'qidingiz, keyin kitobni yopib qo'yib, miyadan, xotiradan 10 marta o'sha qatorni takror qilishingiz kerak. 13 marta takror bo'ladi. Endi 7
Qoraqa 7 marta takror qilsa kifoya degan. 7 marta, kimdadir 10 marta, kimdadir 15. Biz o'rtacha 10 deb olaverdik, hisoblashga oson bo'lishi uchun. Demak, 7 marta takror qilaman desangiz, bu ham bo'laveradi. Bir qator narsani 3 marta ovoz chiqarib, 10 marta yoddan o'qiysiz. İkinci qatorga o'tasiz. İkinci qatorda ham xuddi shunaqa 3 marta qarab ovoz chiqarib, 10 marta yoddan o'qiysiz. Shunaqa qilib 5 qatorni har bir qatorini 3 martadan qarab, 10 martadan yoddan o'qigandan keyin mana shu 5 qatorni bitta birinchi qismda bo'ladigan bo'lsak, o'zini 3 marta qarab, 10 marta yoddan o'qiysiz. Shundan keyin mana shu sizni doimiy xotirangizga mustahkamlanadi. Jami har bir qator 26 marta takror bo'ldi. Keyin ikkinchi qismni ham xuddi shunaqa, uchinchi qismni ham xuddi shunaqa qilasiz va undan keyin jamlash uchun bitta betni o'zini 3 marta qarab ovoz chiqarib o'qiysiz va kitobni yopib qo'yib 10 marta yoddan o'qiysiz. Jami 39-40 marta takror bo'ladi. Bunga ketadigan vaqt o'rtacha 40 daqiqa. 40 daqiqada bitta betni yodlasa bo'ladi. Insonni kimdir xotirasi 10 daqiqada bir betni yodlaydi, kimdir xotirasi yarim soatda, kimdir bir kunda yodlaydi, kimdir bir oyda yodlaydi. Iloji boricha shu qanchalik ko'p harakat qilishingiz, qanchalik sifatli harakat qilishingiz bu hayotda muhimroq. Texnikalarni o'rganish kerak. Texnikalar juda ko'p. Katta katta suralarda yodlayotganda ham bir yaxshi texnika bor edi. Hozir o'z shundoq ko'p gapirib yubordik. Kimgadir qiziq bo'lsa, shaxsiyga ehtimol yozib yuborarmiz. Uni hozir vaqt yetishmasligi uchun, yetishmayotganligi uchun tashlab ketishga majburman. Mana shu ko'pchilik so'ragani uchun aytdim. Endi ham Ramazon ham yaqin qoldi. Xudo xohlasa 20 kun qoldi. Adashmasam, inshaalloh eson-omon yetib olaylik. Ro'za Ramazonga mana bu baloyim bizdan arisin. Zamon ajoyibdi, mana vaqtlar bo'ldi, odamlar Xudo deyishga ham qo'rqib yashadi. Vaqtlar bo'ldi, yengil zamonlar. Almashib, almashib, almashib kelaverar ekan. Endi butun dunyo hozir tavbasiga tayanib, duo qilib, bir bo'lib, jims bo'lib, mana endi Xudo taolodan so'rayaptiki, shu baloni bizdan aritishini. Inson o'zi shunaqa bir ishi tushib qolganda, bir sinov kelib qolganda, Xudo Xudo deb qoladida. Dard yengillashgan paytda, sinov ketgandan keyin yana o'zidan ketib qolar ekanda, shu endi sinov kelganda hozir hamma Xudo Xudo deyayotgan paytda biz ham gapirib qolaylik dedik. Aytib yurmaysizlar. Masalan bir dindorligimizni ko'z ko'z qilmoqchi emasmiz. Kimgadir ehtimol foydamiz tegib qolsa degan ma'noda gapirdik bu narsalarni. Xotira haqida. Kimda nima savol bo'lsa hozir yozish mumkin. Men buni o'chirganimcha vaqtimiz bor. Buni tushunarli bo'lsa o'chiring. Ikkinchi keyingi masalaga o'tamiz. Katta katta tekstlar yodlash ham xuddi shunaqa. Har qanday ma'lumotni o'qidingizmi? Har qanday bir foydali ma'ruzada o'tiribsizmi? Leksiyadan, biznes treningda o'tiribsizmi? Bitta zo'r narsa bor. Tugadi. Tugagandan keyin shart tartib chiqib ketmasdan o'tirib 5 daqiqa inson o'ziga savol berish kerak. Men nima yangi narsa o'rgandim deb turan. O'shanda miya hammasini bir boshdan ko'rib chiqadi. Bu o'sha biz boya Ebbinghaus grafikida ko'rgan birinchi soatimiz. Hamma yangi o'rgangan narsalariga bitta bitta aloqa qilib chiqadi miya. Qanchalik ko'p aloqa qiladigan bo'lsa yo'llar shunchalik osonlashadi. Ariq qancha toza bo'lsa suv tezroq oqadi degan gap bor. Xuddi shunaqa. O'sha ma'lumotlarga birinchi soatda yo'l ochildimi o'sha narsa sizni miyangizda qoladi 90% javob. 90% o'sha narsa qoladi. Faqat savol berish kerak, shoshilmaslik kerak. Analiz qilish kerak, tahlil qilish kerak miya nima yangi narsa o'rgandim deb turadi. Bu juda ko'p sanalgan. Diqqatni jamlash bo'yicha maslahat. Diqqatni jamlash bo'yicha Yevropa psixologlari shunday bir devorga bitta nuqtani qo'yib qo'yib, o'shanga kamida bir 5 daqiqa tikilib o'tirish kerak deb aytishadi. Shunda diqqat jamlanadi.
Qo'lingizda biror xolingiz bo'lsa, biror joyda biror nuqta yoki lampochka bo'ladimi, o'shanga tikilib o'tirish kerak deb aytishadi. Endi u o'zlarining gapi, men boshqa narsa aytaman. Meditatsiya bilan shug'ullanish kerak. O'sha inson o'zi bilan o'zi ko'proq gaplashtirish kerak. Diqqatni jamlash, inson o'zidan qanchalik bexabar bo'ladigan bo'lsa, shunda kelib chiqadigan narsa-da bu. Inson savolni ko'proq ruhiyatiga, aqliga ko'p-ko'p savollar berish kerak, suhbatlashish kerak. Nimaga unday bo'ladi? O'tmishini qanchalik ko'p eslasa, tahlil qilsa, insonni diqqatini jamlashi osonroq bo'ladi. Uyqusi ham yaxshilanadi, juda ham yaxshilanadi. Xo'p, savollar. Mana shu masala bo'yicha savollar yo'q bo'lsa, misol keltirish shart bo'lmasa, men o'chiraman. Harf bir marta takrori 1000 marta degan maqol bor. Har qanday ma'lumot agar unga murojaat qilinmasa, siz agar fenomenal xotira egasi bo'lmasangiz, esdan chiqadi. O'shaning uchun eng yaxshi usul iloji boricha takrorlash. Inson mana shu biz bilgan endi odamlar biladigan 5 ta hissiyot olamda anglash uchun berilgan 5 ta narsa shu his qilish, ushlab ko'rish, inson tana a'zosi bilan bilish, eshitish, ko'rish, mana tan bilish, keyin hittana. Mana shu narsalar bilan ma'lumot qabul qilar ekan, kimdadir qaysi biri kuchliroq bo'ladi. Kimdir ko'rgan, o'qigan narsasini eslab qolishga vizual xotirasi ko'proq kuchli bo'ladi, kimdadir ruschasiga sluxovoy deydi, o'sha eshitish qobiliyati kuchliroq bo'ladi, kimdir yozgan hisob qoladi. Dünya olimlarının köpçülüğü takitlaşça şu ilacı var ki her kendi insanın hoklası vizual hatırat, hoklası sulhavayı kuşlu olsun, lakin ilacı var ki malumatı yazgende hesap konuşu toprak bolar eken insanın da hayatı da en katta keşfetlerden bir tanesi bu bilemez değil mi? Kalem bilen kağız ilacı var ki yazıştırgan iş gerek konspekt kılıç değil mi? Yaxşı malumatları çık yaptı mı? Yazıp yazıp getireyim. 90% holatda o'sha ma'lumotlar sizda saqlanadi. Chunki siz uni terib terib yozasiz. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni bir yaxshi gaplari bor. Eshitgan eng yaxshi gaplaringizni, mana eshitgan gaplaringizni eng yaxshilarini yozib qo'ying dedi. Yozgan narsalaringizni eng yaxshilarini yodlab oling. Yodlagan narsalaringiz eng yaxshilarini insonlarga aytib bering deydi. O'sha terib, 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 tahlil qilib, sarilab, sarilab, sarilab aytilganda insonda xotirasi ancha tezroq ishlar ekan. Xo'p. Ha, men qo'yaman. Voy, men so'z demagan yoshim. O'zim ishtagini bo'lsam. Demak, savolga keyinroq javob beraman. Hozir mavzuga taalluqli emas ekan. Biznes bo'yicha savol berildi. Hozircha mana shular qo'shimcha qilib aytadigan narsamiz ko'pu, gapni ozi shirin deyishadi. Kimdadir biror bir savol bo'lsa yoki qolib ketgan joylari bo'lsa to'ldirish, qo'shimchalar yoki xato qilgan joylarimiz bo'lsa izohga yozishingiz mumkin. Shaxsiy yozsangiz ham mayli, chiroyliroq, diplomatikroq bo'ladi bu. Chunki birovni aybini aytmoqchi bo'lsang, tomman oldida ayt. Sharmanda qilmoqchi bo'lsang deydi. Agar aybini rostdan to'g'irlamoqchi bo'lsang, xilvatga chaqirib alohida aytib qo'ygan deyishadi. Xo'p, men oddiy bir o'qituvchi sifatida hamma kasbdoshlarimizni mana shu hozirgi vaqtdan unumli foydalangan holda bilgan narsasini xalq bilan bo'lishishga chaqirib qolaman. Shunda vapshe malades bo'ladi. Hamma qo'ldan kelgan ishini qilib mana xalqqa xizmat qilyapti-yu. Yulduz Usmonova uyida konsert berdi, yana kimdir bir narsa qilyapti, yana kimdir bir narsa qilyapti. Odamlarni iloji boricha bo'sh qoldirmaslikka harakat qilyapti. Har qanday narsa solishtirganda ilmdan keyin turadi. Boya aytganimizdek, ilm narsalarda eng qiymatlisi, qadrlisi hisoblanadi. Ilmda siz ustozlar berasizlar.
Endi artistlar g'ayrat qilayotgan bir paytda siz bilan biz jim tursak, menimcha sofdan bo'lmaydi. Shtativlarni olib kelib, doskalarni olib kelib joylashtirib qo'ydik. Agar xonamiz jiccha qorong'uroq, sharoitimiz yaxshi bo'lmasa, ayb kelib yurmasdan sekin sekin yaxshilaymiz. Muhimi boshlab oldik. Keyingi mavzularimiz endi bu yo'l bundan buyog'iga iloji boricha iqtisodiyotga oid bo'ladi. Sizda agar o'zingizni qiziqtirgan mavzu bo'lsa yoki savollar bo'lsa, izohga yozib qo'ying. Bahor qudrat javob beramiz. Bilmasak, o'rganib, tayyorlanib, keyin javob beramiz. Mana shunaqa gaplar. Endi boyagi gap. Hazrat Navoiyni men eng yaxshi ko'rgan baytlari bor. Kamol et kasb kim olam uyidin, senga farz o'lmaga g'amnok chiqmoq. Dunyodan notamom chiqmoq bi ayni erur hammomdan nopok chiqmoq dedilar. Mana shu she'rni bir qatori men uchun shu Del Karnegi ulamolarda mana shu uchinchi yozgan kitoblaridan yaxshiroq, sababi inson hayotga bir marta keladi. U bir marta kelib qolasan, kayfing so'rib ishrat qilib yasha degani emas. Inson nima uchun yaraldim deb inson o'ziga savol berishi kerak. Hayotda hammani missiyasi bor. O'sha missiyani bajarish uchun keladi. Men nima uchun kelganman? Shunchaki yeb ichib, bola chaqa orttirib, nasl qoldirib ketish bu hayvonni ham qo'ldan keladigan narsada. O'shaning uchun bir o'zimizga savol beraylik. Mana shu baytni she'rda shuncha yaxshi ko'raman. Kamol et kasb kim olam uyidin. Kasb deb turun. Shu sharh berganlar ikkita narsani aytishadi. Birinchisi insonni o'zi, ikkinchisi shu nima bilan shug'ullansa o'sha kasb. Nimaiki shug'ullansangiz professional ishingiz, kasb jihatdan bo'lsa ham yoki inson o'zini kamolatga erishishi jihatdan bo'lsa ham kamolatga iloji boricha mukammallikka intilish kerak. Qaysi sohaga kirdikmi, iloji boricha yuqori yuqori o'rinlarga harakat qilishimiz kerak. Shunda bizga qarab qolganlar ham harakat qiladi. Olam uyidin senga farz o'lmay hamnoq chiqmoq. Mana qachonki bir ishni boshlab qo'yib oxiriga yeta olmay qolsangiz, hasrat topib ketasiz. Inson ham keldi hayotga o'zini to'liq salohiyatini namoyon qilib ketmadimi? Birdan joni uzoq qo'ygan paytda inson hasrat qolar ekan. Essiz qancha ishlarga ulgurolmay qoldim deb. Dunyodan notamom chiqmoq bi ayni bu dunyodan shu biror ishni boshlab yo mukammallikka erishmasdan turib chiqishi insonni xuddiki bi ayni erur hammomdan nopok chiqmoq deyishadi. Shu hammomga inson o'zi poklanish uchun kiradi. Kirib yana cho'milmasdan qaytib kir holatda chiqish bu ahmoqlik bo'ladi. O'sha hammomga rost keldikmi tozalanib chiqish kerak. Inson ham hayotga bir keldimi iloji boricha mukammallikka intilib yashash kerak. Shu harakatsizlik degradatsiya degan so'z bor-ku. Sizni yemirilishingizga olib keladi. Shundan saqlanishimiz kerak. Chunki karantinda o'sha aytganimdek COVID-19 dan keyin QORIN-19 degan yangi virus chiqqan. Harakatsizlikdan orqasidan ortiqcha vazn hosil bo'lib ketishi mumkin. Bir dangasalikka kirib qoladigan bo'lsak, 40 kun bundan buyon hayot shunaqa davom etadi. Xudoni o'zi asrasin. Iloji boricha salohiyatimizni to'liq namoyon etaylik. Hammaga rahmat e'tiborlar uchun. Mabodo savolimizni bir o'qib ko'ramanda, yo'q bo'lsa sekin o'chiraveramiz. Biznes bo'yicha qanday kitoblar tavsiya qilasiz? O'zbek tilida yozilgan shu Savdogarlar ustozi degan kitob tavsiya qilaman. Keyin chet el adabiyotlaridan ko'pchilik endi maqtaydigan o'sha biz ham el qatori Napoleon Hill kitoblari yaxshi, Bodo Shefer kitoblari yaxshi, Robert Kiyosaki umuman dunyo qarashi o'zgartiradigan kitob, shaxsiy rivojlanish bo'yicha shu Stephen Covey kitobi yaxshi, Jim Collins kitoblari yaxshi. Hop. Endi biznes ham juda keng tushunchada, uni ichida menejment yotibdi, sistema tizimlashtirish yotibdi, marketing yotibdi. Endi har biriga alohida qaysi sohasi kerak bo'lsa, alohida alohida kitoblar tavsiya qilinadi. Men o'ylayman, birinchisiga yetarli bo'ldi. Kamchiliklar uchun uzr. Sizlarga katta rahmat. Bemalol qarsak chalib olishingiz mumkin. Tuningiz xayrli bo'lsin. Ertaga ko'rishguncha ertalab.